Assalomu alaykum. Mahto shahariga xush kelibsiz. Sog'manmisiz? 10-chi aprel, aprel haftasining ikkinchi kunida Namangan mashina bozorida vaqtlaringiz ko'p bo'lmayman. Like bosib qo'yasizlar. Mana shu ovoz bitta bor, to'y chiqdi. Yana bo'lsa bilmayman. Hali pul toparlar tarafga o'tganim yo'q. Volga bozorga turgan ekan. 80-chi yil o'rtoqlar. Mana ovoz Bartovoy zavodskiy deyaptilar. Hop. Holatni ko'rib tursiz, 21 motor bo'lsa kerak, o'sha o'zini radnoy deyapti, 21. Mana holatlarini ko'rib tursizlar, razetkasi yo'q deyapti. Mana shunday. Yo'q, xullas. Aka, rama latisi bormi ramalar? Ramasi butunmi aka? Ramani oldida latisi bor. Oldida latisi bor, bo'ldi. O'sha bilan 2.5 tonna olib ketib yuk topdingiz. Mana. Ana ko'ringlar holatlarimiz, salonlar, obshivkamiz zo'r ekan mana. Audio barimiz ham mana. Yaxshi, bitta keyin bunga obshivka qilib olsak, chotki turadi o'rtada mana. Xullas bor ekan. Mana bu o'rta. Xo'p, men balonlarimiz oldilari yilib qapti o'rtalar. Orqasi nisbatan. Ishlari mana var. Xo'p. Oldida latisi bor. 2 tonna 2.5 tortib toshidim, deyaptilar. Mana bitta, ikkita, uchta. Uchta torpedadan, uchta. Ustiga shuni qitiring amaki. Qiziqlarchi, kursepnoylari bor ekan mana. Kursepnoy tortib ketaveramiz. Xo'p, mana ichlari. Puliga qancha aka? 1 minut kelib turing. Sizni ko'rsatmayman. Ha? 25 deyapman, kamida. Ozgina. O'rtoqlar 25 million kami bor, ozginami? Aka, naqdga. Qo'lingiz ushaganga 20 ga aniq yuradim, tasdiqlayman. 20 dan tepadagan, tepadami? Yetmay qolsa-chi, masalan, 3-4 million. Variantga bunaqangi emas. Naqdga. 25 million kamida o'rtoqlar, bu yog'i sizlardan endi telefon raqamingizni bering aka. 93lik. 93lik. 671. 671. 2662. 2662. Aka, buning dokumentlari qanaqa endi? Dokument ham yo'q, cho'tki, gaz. Ham yo'q. Hech qanaqa muammo yo'q dokumentda, xudo xolasa. Dokumentdan muammo. Razetka hisob qilmaganda mashinaning o'zini chiqimmi? Xudo xolasa yo'q. Motorlar rasvot yo'qmi? Yo'q, motor rasvot yo'q. Bo'ldi. Telefon qilinglar, qiziqinglar mana o'rtoqlar. Aka, bozoringiz bersin. Ismingiz nima edi aka? Sherali. Sherali deb murojaat qilsa yoki Sherali aka deb. Bozoringiz bersin aka. Rahmat.